Assalomu alaykum qadrli kanalimiz a'zolari. Mana bugun sizlarga yuz massajini o'rgatmoqchimiz. Mana ko'rib turibsizlar, yuz massaji asosan eldan chiqmasin, tirnoqlar albatta olingan bo'lishi kerak. Yuz massajida mana yuz massaji nimalarda qilinadi? Asosan ajinlarni ketkizishda va yuzni tinchlantirishda yuz massajini qilamiz. Bir kurs 10 gün bo'ladi. 10 gün davomida olinsa bir kurs deyiladi. Yuz massaj davomiyligi 10-15 daqiqani tashkil qiladi. Bunda nimada qilamiz yuzni massaj? Kokos yog'i, bodom yog'i, asalda, ajinlar uchun maxsus kremlarda, yuz uchun maxsus gellarda, skrabda qilinadi. Yuz uchun massajda shulardan foydalanadi. Mana ko'rib turibsizlar. Har bir ko'rayotgan harakat 7 martadan bajariladi. Mana ko'rib turibsizlar. Bunda bir kurs, ya'ni 10 kun davomida bir kurs bo'ladi. Davomiyligi 10-15 daqiqagacha bo'ladi. Mana yuzni massaj qilgandan keyin 3 daqiqa dam olib yotiladi, keyin turib ketiladi. Yotgan holatda bajariladi yuz massaji. Ko'rib turibsizlar mana. Mana yuzning markazidan limfa tomonga yo'naltirilgan harakatlar bilan bajariladi yuz massaji. Mana ko'rib turibsiz. Mana asosan ajinlarni ketkizishga yordam beradi. Keyingi darslarimizda ko'zni xiralashganda tiniqlashtirish uchun, ya'ni ko'z xiralashishiga qarshi massajlarni ham o'rgatib boramiz. Hozir mana yuz massajini ko'rib o'rganib olishingiz mumkin. Mana harakatlarni yaxshilab kuzating. Har bir harakat 7 martadan bajariladi. Yuz massaji umuman ushlab turiladi. 15 gacha sanaganingizcha, 15 gacha sanaysiz ushlab turib. Har bir harakatdan keyin ushlab turamiz. Ushlab qo'yamiz pechalarni. Har bir harakatdan keyin mana eslab qolamiz, davomiyligi 10-15 daqiqa, bir kurs 10 kun davomida qilinadi. Kokos yog'i, bodom yog'i, o'simlik yog'larida, asalda, skrabda, ajinlar uchun maxsus kremlarda, yuz uchun maxsus gellarda bajariladi. Eslab qolamiz mana. Bu ajinlarni ketkizishda juda ham yaxshi yordam beradi. Mana yuz nervlarini ham tinchlantiradi bu massaj. Mana ko'rib turibsiz. Mana biz bilan birgalikda massaj darslarini o'rganishingiz mumkin. Mana ko'rib turibsiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang va biz bilan birga massaj darslarini ko'rib o'rganib boring. Xayr.